Ғаресіздік біз үшін ең үлкен байлық. Тынычлыкта жасау. Еркін минет ету. Білім алу һәм келешекке нык кадамменен бару. Бұл ғаресіздіктің ұлы жемісі. Assalomu alaykum hurmatli vatandaşlar. Sizlerді O'zbekiston Respublikasi Qarishsizligining 35 yillığı bayramı bilan chin yurakdan qutlaqlayman. Qarishsizlik xalqimizning erkin ham farovon umri, milliy qadriyatlarimiz, urf-odatlarimiz ham ruhiy merosimizni asrab aboylab imkon bergan ulug' jemis bo'lib hisoblanadi. Sizlarda yana bir marta Qarishsizligimizning 35 yillik bayrami bilan chin yurakdan qutlaqlayman. Bayram barchangizga qutlug' muborak bo'lsin. Her demimde sen dep soğar жүрегім. Бойда жігер, күш қуатым керегім, ар намысым, бар байлығым тірегім, жанымның ішінде тұрсаң отаным. Assalomu alaykum hurmatli vatandaşlar. Sizlerle O'zbekiston Respublikasi Qarishsizligining 35 yillik bayramining chin yurakdan qutlaqlayman. Biz ichki ishlar xizmatkorlari xalqimizning tinchligi, xavfsizligi ham jamiyat tartib saqlash yo'lida o'z xizmatimizda qadağılık bilan atqarib kelmoqdamiz. Yoshlarimiz kitob o'qib, bilim olib, vatanimizning kelishiga uchun foydali insonlar bo'lib yetiza bersin. Barchangizga berkin sog'lik, shahringizda baxt ham qolaversin deyman. Qarishsizligimiz mangu bo'lsin, vatanimiz tinch ham xalqimiz omon bo'lsin. Yana bir marta O'zbekiston Respublikasi Qarishsizligining 35 yillik bayramidan hammangizni chin yurakdan qutlaqlayman. Halkım tinchlikda, yelim abadan. Shukurim ko'p, bo'yima qon taragan, keng daladan. Erkin nafis alaman, haqqanim qarsgan sağan vatanim. Assalomu alaykum qadrli vatandaşlar. Sizlarda O'zbekiston Respublikasi Qarishsizligining 35 yillik bayrami bilan chin yurakdan qutlaqlayman. Qarishsizlik biz uchun eng ulkan boylik. Biz o't o'chirishli xalqning xavfsizligi ham tinchligi uchun o'z ulushimizni qo'shib kelmoqdamiz. Al kitobxona xalqni bilim, ilm ham madaniyat bilan bog'lantirib turgan qadrli o'rin. Yerimizde tinchlik, xalq arasida do'stlik ham ozg'irishlik mangu bo'lsin. Har bir shang'araqda baxt, bereket ham quvonch bo'lsin. O'zbekiston Respublikasi Qarishsizligining 35 yilligi qutlug' bo'lsin. Жаным арым, қаным саған қарысқан, байшылармен табан жолға тарысқан, ар намысым ала болып алысқан, көзімнің қары ана отаным. O'zbekiston Respublikasi Qarishsizligining 35 yilligi muborak bo'lsin.